hududda yo'l transport hodisalarining oldini olish uchun ko'rilayotgan qator chora-tadbirlar yo'l transport hodisalarining miqdorini kamaytirishga omil bo'lib xizmat qilyapti. Lekin asosan yosh va aytish lozim bo'lsa ayrim e'tiborsiz haydovchilarning ko'payib borayotganligi, ularning e'tiborsizligi, yo'lovchilar bilan to'g'ri munosabatda bo'lmaslik, eng asosiysi haydovchilik madaniyatini bilmaslik, avtotransport vositalarini hech qanday hujjatlarsiz boshqarish va hokazolarda uchratish achinarli hol albatta. Yo'l transport hodisalarining oldini olinishi haydovchi va piyodalarning harakatlanish xavfsizligi qoidalariga rioya etishi bilan bog'liq albatta. Shuni unutmaslik kerakki, haydovchi nafaqat transport vositasining boshqaruvchisi, balki harakatlanish xavfsizligi uchun javobgar shaxs hamdir. Afsuski, ayrim haydovchilar ana shu javobgarlik va mas'uliyatini unutib qo'yishi turli noxushliklarga olib keladi. 2021 yil 18-sentyabr kuni soat taxminan 13:30 atrofida Sharof Rashidov tumani hududidan o'tgan M39 Termiz Toshkent avtomobil yo'lining 969-kilometrida 1979 yilda Samarqand viloyati Ishtixon tumani Mitan shaharchasida tug'ilgan fuqaro boshqaruvda bo'lgan davlat raqam belgisi 01P435QA bo'lgan Lacetti rusumli avtomashinasini Termiz Toshkent yo'nalishida boshqarib ketayotib, shu yo'nalishda o'zi oldida harakatlanib ketayotgan Samarqand viloyati Oqdaryo tumani Yangi Qo'rg'on qishloq fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro boshqaruvda bo'lgan Matiz rusumli avtomashinasini orqa chap qismiga va yo'l o'ng chetidagi beton to'siqqa borib urilib, yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Natijada Lacetti rusumli avtomashina haydovchisi olgan tan jarohati bilan Respublika shoshilinch tez yordam ilmiy markazi Jizzax filialining nevroxirurgiya bo'limiga yotqizilgan. To'g'ri kelganda orqada ammam bilan nevarasi bordi. Keyin nimadir bo'ldi, mashina aylanib ketdi. Men shu o'yladimki, orqadan urdi birodi bo'ladi. Urilganini sezdingizmi? Urilganini ham sezgandim. Ikki juda ham katta mashina sakrab ketdi, juda ham. Aylanib ketdi. Ikki marta aylandim, uch marta aylandim, buni bilmayman. Texnik nosoz avtomobillar. Ayniqsa, ularni ayrim tajribasiz haydovchilarning boshqarishi yo'llarda harakat xavfsizligini tashkil etishning muammoli vaziyatlarini keltirib chiqaradi. Eng achinarlisi yo'llarda sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari natijasida ko'plab begunoh insonlar jabr ko'rishmoqda va ayrim hollarda hayotdan ko'z yumish holatlari uchrab turibdi. 2021 yil 18-sentyabr kuni soat taxminan 9:40 atrofida Jizzax viloyati G'allarol tumani hududidan o'tuvchi Tor R43 M39 Marjonbuloq Zarmitan avtomobil yo'lida G'allarol tumani 40 qishloqda yashagan 1995 yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvida bo'lgan Nexia 1 rusumli davlat raqam belgisi 25M567AA bo'lgan avtomashinasini M39 Marjonbuloq Zarmitan yo'nalishi bo'ylab belgilangan tezlikka amal qilmasdan harakatlanib beton to'siqqa urilishi va uning oqibatida qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan Jizzax viloyati G'allarol tumani Marjonbuloq qishloq fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro boshqaruvidagi davlat raqam belgisi 25S926DA bo'lgan Nexia 1 rusumli avtomashinani yo'liga chiqib ketib, yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Natijada Nexia 1 rusumli avtomashina haydovchisi olgan tan jarohatlari oqibatida voqea joyida vafot etgan. Yuqoridagidek holatlarni oldini olish maqsadida viloyatimiz hududida turli reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Hozirgi lavhamizda ana shunday reyd tadbirlaridan lavhalarni sizning e'tiboringizga havola etamiz.
sal ozini ozlashdim. Qancha miqdorda ishdingiz aga? 2 bel ishdim. Uyga ham degudi, ustiyapti, ozroq ishdik. Gaz bo'rlar bo'lish yo'qdi, o'zim sog'lig' uchun ishdim. Alkotestir gerçeği şubilerimizde ne olur? 13.3 faiz sigurulizmini çıkandığı anıklandı. Ana prozasını verebiliriz. Üçlü Lasetti Rusulu trans vasıtasını Allah tarafından bilgisi 25 Nodir 663 ya bo'lgan transport vositasini to'xtatib tekshirganimizda haydovchi o'zini usta deb tanishtirib, transport vositasiga tegishli hujjatlar vaqtincha qayerda qolib ketgan? Transport vositasiga tegishli hujjatlar uyda qolib ketganligi aniqlandi. Ushbu transport vositasini ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi 135-modda 291 bilan vaqtincha jarima maydoniga saqlash. Bunday reyd tadbirlarini o'tkazishdan maqsad kimnidir aybdor qilish emas, aksincha sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olishga qaratilgan. E'tiboringizni navbatdagi lavhaga qaratmoqchimiz. 2021-yil 20-sentyabr kuni soat taxminan 00:30 lar atrofida Jizzax viloyati Paxtakor tumani hududidan o'tgan M39 Termiz Toshkent avtomobil yo'lining 957-kilometrida 1996-yilda Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida tug'ilgan fuqaro o'ziga tegishli bo'lgan Hyundai rusumli davlat raqam belgisi 70W883PA bo'lgan yuk avtomashinasini Toshkent Termiz yo'nalishida harakatlanib kelyotib, e'tiborsizligi oqibatida 1972-yilda Jizzax shahar Sayxan mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro boshqaruvida bo'lgan davlat raqam belgisi 25739QAA bo'lgan Kamaz Elektor 10 rusumli avtomashinasini Termiz Toshkent yo'nalishi bo'ylab harakatlanib ketayotib, belgilangan joydan qayrilib olayotgan vaqtida yon tomonidan urilishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada Hyundai rusumli avtomashina haydovchisi tan jarohati olib, voqea joyida vafot etgan. Yo'llarda sodir bo'layotgan turli hodisalarni oldini olish, insonlar hayotini saqlab qolish faqatgina soha xodimlarining vazifasi deb qarash noto'g'ri. Chunki har birimiz avvalo o'zimiz, qolaversa yaqinlarimiz hayoti xavfsizligiga mas'ulmiz. Uydan ko'chaga chiqdingizmi, yo'l harakati ishtirokchisiga aylandingiz. Navbatdagi yo'l transport hodisasi ham Paxtakor tumani hududidan o'tgan M39 Termiz Toshkent avtomobil yo'lining 946-kilometrida sodir bo'lgan. Joriy yilning 20-sentyabr kuni soat taxminan 2:20 lar atrofida 1991-yilda tug'ilgan Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani Paxtaobod qishloq fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro boshqaruvida bo'lgan Damas rusumli davlat raqam belgisi 25P821FA bo'lgan avtomashinani Termiz Toshkent yo'nalishida boshqarib borayotib, yo'lning chekka qismida haydovchining e'tiborsizligi va piyodalar yo'lining qatnov qismida xavfsizlik chorasini ko'rmasdan avtomashina shinasini almashtirayotgan 1998-yilda tug'ilgan Samarqand viloyati Oqdaryo tumanida istiqomat qiluvchi haydovchi va unga shina almashtirishda yordam berayotgan 1997-yilda Samarqand viloyati Oqdaryo tumanida tug'ilgan fuqaroni avtomashinaning old tomoni bilan urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Natijada piyodalar olgan tan jarohati, ya'ni o'ng oyoq boldir suyagi ochiq sinishi, chap qovurg'asi sinishi, bosh miya hamkor jarohatlari tashxisi bilan Sirdaryo viloyati Sardoba tumani markaziy kasalxonasining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Yo'ldan kelayotgan avtomobil markaz qildi.
Aynen şu kadar bir yol bir yerden bunlar. Tuvar haydadım. Oturup balonun yanında çikolata attı. Signal bastım. Bunlar bu masada. Signal bastım. Orada şu ne turdu. İlk kişi şu ne turdu. Yolumda üstü çıkıp gitti. Ben aktağına bir şöyle sağa sağdım. Tuvarımızda basıp geldim. Ular balonu taş attı. Orka kalıp çıkıp gitti. Şu faydası bulmayıp kaldım. Şu fırçaydı. Şu vuruldu. Joriy yilning 5-oktyabr kuni Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega M39 Termiz Toshkent avtomobil yo'lida haydovchining rul boshqaruvida uxlab qolishi sababli sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi oqibatida 2 nafar inson bevaqt bu dunyodan ko'z yumdi. Joriy yilning 5-oktyabr kuni soat taxminan 5:05 dar atrofida Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega M39 Termiz Toshkent avtomobil yo'lining 974-kilometrida 1982-yilda tug'ilgan Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrida yashovchi haydovchi Cobalt rusumli davlat raqam belgisi 95E856GA bo'lgan avtomashinasini boshqarib ketayotib, shu yo'nalishda o'zidan oldinda harakatlanib ketayotgan 1964-yilda tug'ilgan Buxoro viloyati Buxoro shahrida yashovchi haydovchi boshqaruvidagi IPK Travel maslahat cheklangan jamiyatiga tegishli bo'lgan U-tonch rusumli davlat raqam belgisi 80804GBA bo'lgan yo'lovchi tashuvchi avtobusining orqa chap burchagidan urib yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Natijada Cobalt avtomashina haydovchisi o'ng qovurg'alari sinishi tashxisi bilan Respublika shoshilinch tez yordam ilmiy markazi Jizzax filialining nevroxirurgiya bo'limiga yotqizilgan va avtomashinada bo'lgan 2 nafar yo'lovchilar og'ir tan jarohatlari bilan voqea joyida vafot etgan. Dastlabki surishtiruv davomida ushbu yo'l transport hodisasining kelib chiqishiga aynan Cobalt rusumli avtomashina haydovchisining belgilangan tezlik me'yorlariga amal qilmagani va rul boshqaruvida uxlab qolishi sabab bo'lgan. Biz bugungi ko'rsatuvimiz orqali namoyish etganlarimiz oz bo'lsa-da siz azizlarni biroz ogohlikka chaqirgan bo'lsa ne baxt. Hurmatli yo'l harakat qatnashchilari va aynan siz ko'chalarda uchrashi mumkin bo'lgan noxush holatlarga befarq bo'lmang. Zero yo'l qoidasi umr foydasi.